assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar birinchi darsimizda rasman morfologiyaga kirish deb nomlaganmiz va qisqacha kursimizda onlayn kursimizda nimalarni o'tamiz va qanday o'tamiz shular haqida qisqacha aytib o'tsam bizda buxoro o'quv tizimi asosida darslar olib boriladi va ona tili kursimizda mana shu ekraningizda ko'rib turgan ikkita asosiy qo'llanmamiz birinchi eng asosiy qo'llanmamiz muxtasar grammatika mualliflari jasur usmonov hamda omonjon nurmurodovlar hisoblanadi va bunga hamohang tarzda muxtasar testlar to'plami bunda ham testlar ushbu ustozlar hamda o'zim hodiyev alisher tomonidan tuzilgan jamlangan va yagona kitob holatiga keltirilgan nega biz ushbu qo'llanmalardan foydalanamiz birinchi eng asosiy sababi ushbu qo'llanma maktab darsliklariga asoslangan holatda dtm talablariga to'la javob beradigan qo'llanmalar hisoblanadi va siz ushbu qo'llanmani o'qib e, davlat test markazi tomonidan ishlanadigan har qanday savolga to'g'ri e, javob topishingiz mumkin bo'ladi bundan tashqari bunaqa shunga o'xshagan maktab darsliklari asosida ishlangan va e, dtm savollarni o'sha qo'llanmalarni o'qib turib ishlash mumkin bo'lgan bir necha xil qo'llanmalar mavjud nega aynan muxtasar grammatika nega aynan biz nega siz e, hodif educationni tanladingiz chunki bizda darslar e, an'anaviy tarzda emas balki e, ancha tezlashtirilgan ya'ni tezlashtirilganda ham samarasi yuqori holatda tezlashtirilgan yo'lning oson tomonidan boradigan tarzda mavzular mundarejalashtirilgan ya'ni tuzilgan bundan tashqari mana shu mavzularimiz juda judayam sodda ixcham va lo'nda qilib e, yetarlicha misollari bilan tushuntirib ochib berilgan ushbu kitob qo'lingizda e, bo'lsa bemalol siz e, tushunishingiz mumkin va biz mana shu kitobni sizga e, kitob asosidagi darslarimizni onlayn kursimizda video kursimizda batafsil tushuntirib beramiz ho'p bunda muxtasar grammatikaning o'zining o'ziga xos xususiyati dars aynan fonetikadan emas morfologiyadan boshlanadi nega aynan morfologiyadan boshlanishiga sabab qilib biz quyidagicha ko'rinishni keltirishimiz mumkin morfologiyani o'tish orqali biz bir vaqtning o'zida ham fonetikani ham morfemikani ham sintaksisni va ham so'z yasalish va boshqa so'z ya'ni til tilshunoslik bo'limlarini ham o'tib olishimiz mumkin bo'ladi masalan morfologiyada biz ot so'z turkumini yoki fe'l so'z turkumi umuman ot so'z turkumini aytayotganimizda egalik qo'shimchalari otlarga so'zlarga qo'shilganda uch xil fonetik hodisa kuzatiladi singil ko'ngil o'g'il shahar zahar burun kabi so'zlarga egalik qo'shimchasi qo'shilganda asosda a i u kabi tovushlar tushishi kuzatiladi deb o'tib ketamiz bundan tashqari fe'lda ba'zi fe'llarga ya'ni ayir qayr fe'llariga mashhul nisbatni hosil qiluvchi yoki o'zlik mashhul nisbatini hosil qiluvchi liil qo'shimchasini nein qo'shimchalaridan birini qo'shsak tovush tushadi ayril qayr yoki ye d kabi so'zlarimizga nisbat qo'shimchasini qo'shsak tovush ortadi degan holat bor ə, masalan yemoq fe'li bor unga biz il majhul nisbatini qo'shamiz natija ye yil bo'ladi mana shu y tovushi ortdi azizlar xuddi shunga o'xshagan e, boshqa so'z turkumlarida ham sifatda ham bor sonda e, va boshqa so'z turkumlarida so'zlarga qo'shimcha qandaydir qo'shimcha qo'shish natijasida bo'ladigan fonetik hodisalar morfologiyada o'tib ketamiz bundan tashqari morfemika biz har bir so'zlarni aytganda uning qo'shimchalariga qaraymiz va shu asnosida yo'l yo'lakay morfemika ya'ni yetakchi ko'makchi morfemalar ko'makchi morfemalarning vazifasiga ko'ra turlari haqida ham batafsil e, gaplashib olishimiz mumkin bo'ladi shu o'rinni o'zida so'z yasalishi degan mavzuni ham biz o'tamiz e, e, so'z yasalishi morfemika fonetika demak so'z yasalishida ham e, asosan yasovchi qo'shimchalar bu to'rtta so'z turkumiga oid ya'ni ot sifat ravish Ularını, ə, gen, ə, maxsus, üyrganib, yodlab, ə, va fe'l mana shularni o'tgan paytimizda morfologiyada ularni yasaydigan maxsus grammatik shakllarni so'z yasovchi qo'shimchalarni grammatik shakl ham deb bo'lmaydilari chunki leksik ma'no beradi so'z yasovchi qo'shimchalarni o'rganib yodlab chiqishga imkoniyatimiz bo'ladi va so'z yasalishini ham bilganimiz natijada yana bir yirik mavzumuz sintaksis grammatikaning yuragi hisoblangan morfologiya va sintaksis demak biz morfologiyadan turib sintaksisni qisman ya'ni 50 foizgacha kerak bo'lsa o'rganib olishimiz mumkin morfologiyadan turib masalan otlarda kelishik kategoriyasi bor otda nima bor ekan kelishik mana shu kelishik kategoriyasida bosh bo'sh kelishikni qo'shimchasi yo'q misol uchun qaratqich bunda ning tushum hali batafsil aytamiz ni jo'nalish ga k da va chiqish dan mana shu aytilayotgan mana shu qo'shimchalarni olgan so'zlarimiz mana shu qo'shimchasiga qarab gapda yo ega yo kesim yo to'ldiruvchi yo aniqlovchi yo hol kabi gap bo'laklari vazifasida kela oladi demak bu ot so'z turkumida asosan sintaksisdagi gap bo'laklari va shu bilan bir qatorda biz ning qiritqich kelishigi bilan bog'langan so'z ikkita asosning ya'ni ikki qismning bog'lanishi natijasida hosil bo'ladigan so'z birikmasida moslashuvli usul deymiz nigadadanda biz boshqaruvli deymiz yoki hech qanday qo'shimchasi siz ikkita so'z bog'lansa bu bitishuvli deb aytib o'tishimiz mumkin bular haqida o'zi e, aslida sintaksisda ham gaplashamiz va morfologiyada biz temirni qizig'ida qizib turgan holatida e, bosamiz va sintaksisga kelgan paytimiz bizda yuk uncha bo'lmaydi va mavzularni yana qaytadan takrorlab mustahkamlab e, olganday bo'lamiz ho'p ushbu ko'rsatilgan kitobni ko'rinishi ya'ni ichki ko'rinishidan ichidan biz sizga video dars orqali mavzular o'tib beramiz platformamizda e, bizni platformamizda ushbu e, videolar e, aniq qilib e, darslarga yuklangan yuqorida hodiyev edu nuqta uz saytimizda mana shu saytdan ko'rayotgan bo'lishingiz kerak va shu saytimizda siz bemalol test ham ishlashingiz yozma shaklini ham ko'rishingiz va ıı, audiosini ham tinglashingiz mumkin bo'ladi bizni darslarimizni albatta kuzatib boring va hech qachon afsuslanmaysiz endi morfologiyani o'rganib siz tilshunoslikni umuman ona tili fanini deyarli deyarli oltmish foizgacha tugatasiz oltmish yetmish foizgacha tugatasiz chunki biz morfologiya orqali so'zlarning eng yurak qismini o'rganamiz tilshunoslikning yuragi intaksis fonetika kabilarni morfemika va so'z yasalishi kabilarni uslubiyotni ham hattoki morfologiyadan turib biz o'rgana olamiz morfologiyada biz o'rganishimizdan oldin til haqida qisqacha gaplashib olamiz xo'p ushbu betlar muxtasar grammatika kitobiga oid hisoblanadi ushbu kitobni har qanday yo'l bilan ushbu videoni ruxsatsiz so'roqsiz tarqatish qonunga muvofiq ravishda taqiqlanadi va taqib etiladi shuni esingizdan chiqarmang faqat ilm yo'lida o'zingiz uchun ko'ring foydalaning til ijtimoiy işte hodisa o'z e tilini bugun unutgan ertaga o'zligini ham unutadi ovozlarini yaqinda e, joylayapmiz nasib bo'lsa yaxshi holatga kelgan kitobimizni xarid qilgan hech i̇şte kim yomon fikrda emas ijtimoiy hodisa deganda kim qanday narsani tushunadi o'zingizga shu savolni berib ko'ring ijtimoiy hodisa ijtimoiy hodisa deganda meni fikrim insonlar bor joyda ijtimoiy hodisa bilan insonlar o'rtasidagi aloqalar har qanday munosabatlar insonlarga doir bo'lgan har qanday narsa ijtimoiy voqelik hisoblanadi ulardan eng muhimi eng keraklisi bu til ya'ni insonlarni o'zaro kommunikatsiyaga aloqaga kirishtiradigan kirittiradigan vosita birinchi o'rinda bu til hisoblanadi bundan tashqari biron e, bir e, buyum mahsulot keyin yana pul ham ijtimoiy işte e, insonlar bilan bog'liq bo'lgan ishonch asosida qurilgan narsa hisoblanadi yer yuzida tillar ko'p olimlarimizni hisob kitobiga ko'ra mana yozilgan joyidan bemalol kuzatishingiz mumkin 7000 mingga yaqin til bor ekan tillarning barchasi faqat va faqat bitta vazifani bajaradi ya'ni insonlar o'rtasidagi aloqa aralashuvni ta'minlash vazifasini bajaradi siz qaysi tilda gaplashayotgan bo'lsangiz siz o'sha millat vakilisiz desa ham bo'ladi ya'ni siz o'zbek tilida gapiryapsizmi siz o'zbeksiz endi turli xil tillarda gapiradiganlar mavjud e, turli xil tillarni biladiganlar mavjud lekin ona tili uni o'sha millatga mansub ekanligini bildiradi bizning e, ona tilimiz o'zbek tili biz o'zbekmiz rossiyada ruslar fransiyada fransuzlar fransuz tili ularning ona tili eronda fors tili fors tili ularning ona tilisi hisoblanadi har bir til asrlar davomida rivojlanib boyib borar ekan ba'zi tillar esa rivojlanishdan to'xtab tanazzulga ham yuz tutishi mumkin mana shu jamiyatdan uzilgan insonlarning o'zaro aloqasiga umuman xizmat qilmaydigan til qanaqa til ekan o'lik til hisoblanar ekan azizlar. E, masalan lotin tili sanskrit kabi tillarimiz bor o'lik tillarga e, misol e, bo'ladi o'lik til ya'ni mana shu masalan tasavvur qiling o'zbek tilida gaplasha oladigan birorta ham shaxs inson qolmasa yerni yuzida o'zbek tili ham o'lik tilga e, kiradi i kitoblarida yozilgani muhim emas insonlar tomonidan aloqa aralashuviga xizmat qilayotgani muhim lotin tili nima uchun o'lik e, til chunki unda gaplashadigan shaxs inson yo'q lekin uni o'sha e, tillari hamma narsasi grammatikalari mavjud vaqtida e, lotin imperiyasi bo'lgan rimda va mana shu lotin imperiyasi qulagandan so'ng e, tanazzulga yuz tutib natijada tili ham yo'qolgan vaholanki lotin tili barcha ilmlarga juda yam katta hissa qo'shgan shu tilda ijod qilgan olimlar ko'pchilik atamalarni bilsangiz lotinchadan olingan yoki yunonchadan grekchadan olingan bo'ladi demak til jamiyatga ya'ni odamlarning o'zaro munosabatga kirishuviga aloqa qilishiga xizmat qilar ekan shuning uchun ham buni biz nima der ijtimoiy ya'ni sotsial hodisa deb atar ekanmiz bir biriga yaqin umumiy jihatlari ko'p bo'lgan tillar qarindosh tillar deyiladi bilib qo'yishingiz kerak endi siz o'ylag hech o'ylayapmisizi tojik tili ya'ni fors tili bilan Iı, rus tili yoki ingliz tili qarindosh deb tasavvur qiling toj biza tojik turkiy xalqlarga kiramiz deb hisoblaymiz ya'ni markaziy osiyo rus tili ingliz tili qayerda tojik tili qayerda ha do'stlar fors tili ya'ni tojik tili bilan ingliz tili yoki rus tili qarindosh yani, bir biri bilan qarindosh tillar ya'ni bularning bir biriga yaqin bo'lgan umumiy jihatlari bor hmm. ushbu qisqa jadvalimizda talaffuz jihati keltirib o'tilgan rus tilida onani biz mama deymiz forslar modar deydi inglizlar mazr talaffuzi juda judayam yaqin rus tilida ota papa fors tilida padar ingliz tilida fazer to'xtamoq fe'li rus tilida stoy fors tilida isto ingliz tilida stop deyiladi ikki soni rus tilida dva hmm. kompyuterning zaryadi haqida gapirdi <coughs> chalg'imaymiz rus tilida ikki son dva fors tilida du ingliz tilida esa to deymiz uchni rus tilida tri fors tilida s si. ingliz tilida esa sri der ekanmiz qarindosh kishilar bir ajdoddan tarqagani kabi qarindosh tillar ham bir bobo tildan kelib chiqqan bo'ladi ya'ni sizning bobongizdan otangiz otangizdan siz ingiz, bülse, e, slowla, e, va farzandlaringiz agar bo'lsa kelajakda sulola bo'lib ketadi va shunga o'xshagan tillar ham bir bobo tildan tarqagan bo'lar ekan insoniyatning eng qadimgi bobosi o'zi insoniyat hammasi bir biri bilan qarindosh deydi chunki odam ato va momo havodan yaralgan degan qarash bor dinimizda va mana shu ga o'xshab tilda ham eng qadim obobo tillari mavjud shuning uchun ham qarindoshliligiga ko'ra ya'ni umumiy jihatlari yaqin bir biriga bir, yaqin bo'lgan jihatlari ko'pligiga ko'ra tillar til tır oilalariga bo'lingan til oilalarining nomi bobo til nomi bilan yuritiladi masalan slavyan tillar oilasi german tillar oilasi roman tillar oilasi eroniy tillar oilasi somiy tillar oilasi turkiy tillar oilasi va boshqa biz aynan e, turkiy tillar oilasiga turkiy tillarning kelib chiqishi esa qadimki e, oltoy tiliga boradi borib taqaladi ya'ni biz bizning bobo tilimiz oltoy tili eramizdan bir necha ming yillar oldin eng qadim ajdodlarimiz aynan oltoy tilidan foydalangan bir necha ming yil oldin azizlar o'rxin enasoy bitiklari to'nyuquq bitik toshlari mana shularga e, biz aytishimiz mumkin o'shalarning ham kerak bo'lsa ajdodlari hisoblanadi oltoy tilidan turli sabablarga ko'ra ya'ni xalqlar rivojlanish natijasi jarayonida e, bo'linadi turli guruhlarga e, bo'linib ketgan va shunga ko'ra e, mo'g'il tili manjur tili yapon tili koreys tili va turk tiliga bo'lingan turkiy tillar oilasida o'zbek uyg'ur qirg'iz qozoq qoraqalpoq turk ozarbayjon turkman gagauz va hokazo shunga o'xshagan 30 ga yaqin azizlar 30 ga yaqin til bor ekan turkiy tilda so'zlashuvchi xalqlar asosan osiyo yevropa va amerika mintaqalarida istiqomat qilishadi uyg'urlar hozirgi xitoy xalq respublikasida bilasizlar sharqiy turkiston e, uyg'urlar e, yashaydigan hudud xitoy e, bosib oldi u hududni xabaringiz bo'lsa kerak ya'ni xalqini hozir tozalash ishlarini olib bormoqchi degan qarashlar mavjud qirg'izlar chingiz aytmatov qirg'izistondan bo'lgan issiqko'l haqida enasoy haqida ko'plab asarlari bor ya'ni qirg'izlar issiq issiqko'l bo'ylarida boshqirtlar qirim tatar boshqird bular rossiyaning hududi hozirgi kunda volga daryosi bo'ylarida yashashar ekan turkiy tillar oilasi uch guruhga bo'linadi arluq tillar guruhi o'g'uz tillar guruhi tillar guruhi bularni yod olishingiz kerak mana shu guruhni e, asosan qarluq bilan o'g'iz tillari guruhini yoddan bilishingiz kerak o'ttizga yaqin til uch guruhga bo'lab kiritilgan demak qarluq tillari guruhiga o'zbek va uyg'ur tili judayam yaqin tilda bular bir biriga uyg'ur tili ham siz bemalol o'zbek tilini bilsangiz uyg'ur tilida gaplashadigan insonni tushuna olasiz o'g'iz tillar guruhiga uchta til ozarbayjon usmonli turk tili va turkman tili kiradi qolgan mana hozir biz uchta ikkita beshta gap gaplashdik qolgan yigirma beshga yaqin til bu qipchoq tiliga kiradi demak siz mana shu beshta tilni uchtasi oyg'uz tili ikkita qarluq tillaridagisini yaxshilab yo'llasangiz qipchoq til qolgani qipchoq tiliga kirishi mumkinligini bilasiz lekin qipchoq tiliga ham umuman qaysi tillar turkiy til ekanligini bilishingiz uchun qarab qo'ygan yaxshi qozoq qoraqalpoq qirg'iz tatar boshqit hakas yoqut chuvash bolqar qirim tatar qorachoy Iı, kabi hakas kabi tillarimiz no'g'ay tatar xuymuq kabi tillarimiz kirib ketadi ichiga demak o'zbek tili dunyo tillar tizimida turkiy tillar oilasining qarluq guruhiga kirar ekan azizlar qarluq guruhiga eslab qoling fors tojik tili turkiy tillar sanalmaydi tojiklar bizga qardosh qarindosh bo'lsa ham ularning tili bizga qarindosh emas mustaqillikka ke erishganimizdan keyin o'zbek tilining rivojlanishi boshlangan lekin til haqida qayg'urish mustaqillikdan oldin boshlangan ya'ni biz mustaqillikka erishmasimizdan oldin ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yilda yigirma birinchi oktyabrda o'zbek tiliga davlat tili maqomi beriladi shundan boshlab ta'lim tarbiya ishlari majlis ishqog'ozlar -kı asosan o'zbek tilida yuritilishi kerak edi lekin haqiqatni ham aytishimiz kerak bugungi kunda o'zbek tilida e, hali hanuzgacha davlat qog'ozlari ish qog'ozlari yuritilib kelinmayapti va o'zbek yozuvi ham judayam ahvoli yaxshi emas kirilcha ko'pchilik biladi yozadi buni sababi o'sha davrda kiril alifbosida savoda chiqqan shaxslarni hokimiyat tepasida o'tirgani bilan izohlanadi xo'sh nima uchun ona tili deymiz farzandni tarbiyalab voyaga yetkazishda işte onaning o'rni beqiyos bola ilk tovushlarning e, so'zlarni onasining allasidan eshitgani bois bu tilga ona tili deyiladi ya'ni sizning tilingiz chiqishiga sababchi bo'lgan shaxs onangiz uning allasi bilanoq sizda ushbu til haqida dastlabki fundamental bilimlar kira boshlagan miyangizga va natijada siz ushbu tilni hech qanaqa qiyinchiliklarsiz hech qanaqa vaqt sarflash ortiqcha e, narsalarsiz kitoblarsiz kerak bo'lsa qo'llanmalarsiz faqat esingizdan chiqmasin faqat gapirishni va eshitib tushunishni o'rgangansiz uni qonuniyatlarini mana endi o'rganyapmiz siz bilan birgalikda o'zbekiston respublikasining davlat tili haqidagi qonuni bir ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yigirma birinchi oktyabrda o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan paytda qabul qilingan va u yigirma to'rt moddadan iborat bir imkonni qilib qarab qo'yish kerak eng muhim moddalar birinchi modda o'zbekiston respublikasining davlat tili o'zbek tilidir testga tushib kelgan ikkinchi modda o'zbek tiliga davlat tilining maqomi berilishi respublika hududida yashovchi millat va elatlarning o'z ona tilini qo'llashdan iborat konstitutsiyaviy huquqlariga monelik qilmaydi demak ikkinchi moddada bizda e, boshqa ko'p millatli davlatmiz boshqa millat va elatlar rus bo'lsa rus tilida ingliz bo'lsa ingliz tilida tojik bo'lsa tojik tilida gaplashishiga bu tilning davlat tili ekanligidagi qonun to'sqinlik monelik qilmaydi xohlagan kishi o'zini tilida gaplashsin lekin bugungi kunda achinarli holat o'zbek tilini bilib turib ona tilisi o'zbek tili bo'lib turib ota onasi bobolari haqiqiy o'zbek bo'lib turib to'rt kun rus tilini kimdandir yoki kursdandir o'rgangan bo'lib rus tilida gapirib o'zbek tilida emas o'zbek o'rtog'i e, bilan rus tilida gapirishi bu o'zbek tiliga nisbatan ya'ni o'zini tiliga nisbatan hurmatsizlik boshqalarni e'zozlab ya'ni ruslarni e'zozlab o'zini yerga urishdek qaraladi nazarimda hech qaysi davlatda de bunaqa holat bo'lmaydi rivojlangan bo'lsa koreyada korislar yaponiyada yaponlar germaniyada nemislar juda yam qattiq o'z tilini hurmat qiladi agar biror bir rus yoki boshqa til vakili o'zbek tilida gaplasha olmasagina siz o'shaning tilida gaplashishni bilsangiz bemalol e, gaplasha olishingiz mumkin bu fikr bilan man e, yoshlarimizni til o'rganishga to'sqinlik qilmayman til o'rganish judayam katta marralarga olib chiqadi sizni boshqa tillarni asosan rivojlangan davlatlarni tilini bilish chunki o'sha davlatga sayohat ish va o'qish yuzasidan borsangiz judayam qo' keladi o'zbek tilini o'rganishni xohlaydiganlar ham ko'payadi degan umiddamiz xo'sh yigirma to'rtinchi modda o'zbekiston respublikasi davlat tiliga ya'ni ona tili o'zbek tiliga yoki boshqa rus ingliz nemis tojik fors tillariga mensimay yoki xusumat bilan qarash taqiqlanadi to'ppa to'g'ri siz rus tilida mensimasdan qarashingiz mumkin emas rus kishi o'zbek tilini bilmaydi u unga siz o'zbek tilida gapirdingizmi tushunmadimi siz unga haqoratomuz gap gapirishingiz yoki boshqa narsa ishlatishingiz mumkin emas o'shani tilida gapirib bilsangiz gapiring bo'lmasa shunaqa gapiradigan shaxs toping bo'lmasak muloqot qilmang lekin aksar hollarda bizni o'zimizni tilimizni bilmaganimiz uchun o'zimiz hijolat bo'lib qolamiz deydi ba'zi birlar to'g'ri bu holatlar bor rus kelib rus mana avtobusda konduktor turibdi rus tilida o'zbek tilini bilmaydi tekshiryapti rus tilida gapiryapti nim nimadirlardir deyapti o'zbek tushunmagani uchun rus tilini hijolat tortyapti aslida rus o'zbek tilini bilmagani uchun u yerda ishlamasligi kerak edi ho'p morfologiya kelgusi darsimizda biz morfologiya haqida qisqacha gaplashamiz va ı, mustaqil so'z turkumlaridan fe'l so'z turkumini boshlaymiz darslarimiz sizlarga ma'qul keladi degan umiddaman bu kirish bo'ldi til haqida darsimiz kursimiz haqida qisqacha tushuntirdik darsimiz sizlarga yoqqan bo'lsa albatta do'stlaringizni ham taklif eting do'stlaringizga tavsiya eting kursimizni umumiy to'plamda qabul qilishsin va haqiqiy ona tildan yetuk bilimga ega bo'lgan shaxs bo'lishsin har qanday testlarni yoki ona tiliga oid har qanday savollarni bemalol topadigan ishlaydigan bo'lasiz jumlamiz <laughs> oxirida siz ikkita kanalimizga telegramdagi ikkita manzilga obuna bo'lib qo'yishingizni so'raymiz majburiy emas agar qo'lingizdan kelsa foydali ma'lumotlar yoki yangiliklar berib boriladi birinchisi bu bizning onlayn platformamiz telegramdagi e, hodiyev edu qo'shib yoziladi ikkinchisi kitobimiz haqida yangilik yangi kitobimiz nashrdan chiqishi mumkin yangiliklar muxtasar grammatika kanalida bu ham qo'shib yoziladi muxtasar ra mana shu ikkita kanallarda siz albatta hmm, bizni ko'rishingiz mumkin mana bu birinchisi muxtasar grammatika yetti yuz olti obunachisi mavjud va mana bu -yed. edu kanali bir ming bir yuz to'rt yuz ellik to'qqiz obunachisi mavjud kanallar ekan e'tiboringiz uchun rahmat kelgusi darsgacha salomat bo'ling